Assalomu alaykum hammaga. Miami shahriga xush kelibsizlar. Bugungi vlog Miami haqida bo'ladi. Kecha Miamiga kelganim soat 6 larda bir aylandim. Sal yomg'ir yog'di, keyin uyga kelib dam oldim. Mana bu yerda kecha qoldim, tunadim. Hozir sizlarga Miamidagi uyni ko'rsataman. Bu yerda tualet bor narsa. Bu kattaroq ekan o'ylaganimdan. Bu yerda o'tirsangiz bo'ladi. Mana, meni jonajon shahrim New York. Oila bor ekan. Bu yerda bilyard ham bor ekan. Mana bilyard. Bilyard ham hech kim o'ynamagan shekilli. Anchadan beri. Mana kuxnisi. Bizdagi kuxni shart emas. Chunki biz ovqat pishirmaymiz. Bu yerda basseyn ham bor edi. Miami shahri aytganlaridek bor, bu yerda faqat maza qilishga keladigan joy. Shaharni bu tarafi faqat ishlaysiz, keyingi tarafi faqat maza, dam olish, restoran. Bilganimda sal ko'proq kelardim menimcha. Men sal shoshilyapman, shuning uchun ham 2 kunga keldim. Yetadi deb o'ylayman. Mana o'zi Dunkin'dan zavtrikka ovqat oldim. Ovqat emas, zavtrik kofe bilan egg cheese. Zavtrik qilamiz, soat uje 11 bo'libdi. Zavtrik qilib, keyin sal downtown aylanamiz, o'sha sentrni aylanamiz, keyin esa o'sha eng joy Ocean Drive ga boramiz. Mana azizlar, biz shaharni mashinadan ko'ryapmiz. Ko'chada yomg'ir. Mana sizlarga downtown. Nima qilarding endi? Yomg'ir yog'apti, yurish iloji yo'q. Mana bu ham downtown. Juda ham chiroyli, juda ham chiroyli, lekin bu yerda jim, odamlar sal kamroq ekan New Yorkga qaraganda. Mana o'sha Znamenitiy Freedom Tower. Mana bu. Juda ham chiroyli. Hozir yopilgan ekan. Freedom Tower haqida aytmoqchi edim sizlarga. O'sha Freedom Towerda o'z ko'rsatgan joyim, u joyda o'sha Kubadan odamlar qochib kelgan vaqtda o'sha kubaliklarga yordam beradigan joy bo'lgan o'sha joy. O'sha yerda assistance yordam berilgan hammaga 60-70-yillarda ko'pchilik Kubadan qochib, imillab Miami'ga kelgan o'sha yerda juda ham ko'p kubaliklar ko'chib kelgan Miami'da o'shanda o'sha joy o'sha center, Freedom Center, Freedom Tower deb nomlangan, o'sha yerda yordam berilgan hammaga. O'sha Fidel Castrodan qochib kelishgan bular. Hozirda juda ham ko'p Miami'da kubaliklar bor. Juda ham ko'pchilik dam olishga keladi bu yerda. Bu yerda faqat yoz, qish yo'q bu yerda. Faqat shu oy sentyabr o'rtasidan oktyabrning o'rtalarigacha hurakan sezon ekan. Hurakan sezon bu yerda ko'p yomg'ir yog'adi. Boshqa vaqt faqat yoz. Qishda bu yerda juda ham issiq bo'lar ekan. Shunisi menga yoqdi. Havo zo'r. Endi ovqatlanishga keldik biz. Kalitni olib mashinani o'chiramiz. Assalom. Mana sizlarga downtown shahri. Buni qaranglar qanaqa. Juda ham baland binolar bor. Somewhere up in the clouds, we're going out of ourselves. Can you feel it? Almost like I don't know if it's real, 'cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip now. Trip, trip, trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces. Va nihoyat mana Miami Beach.
oqibat bu yerga keldim men. Men cho'milishga kelmadim, prosta ko'rishga keldim. Mana. Bu yerda kruizlar ham ko'p, chunki Miami eng ko'p kruizlar bor joy. Mana qaranglar, bu yerda cho'milishdan tashqari, bu yerda ana ko'chada bolalar shug'ullanadi ham bor. Mana kashkazal. Mushuk ham qo'yilgan urush uchun. Bepul. U yerda voleybol ham o'ynashyapti. Va nihoyat mana keldik. Mana bu joylarni qayerda ko'rgansizlar? Hammasini polni mana bu joylarni. GTA Vice City yoki Ocean City'da ko'rgansizlar. GTA o'sha o'yinni hamma o'ynagan bo'lsa kerak. O'sha o'yinni joyi mana shu o'sha plyaj tarafda, u ana oldinda diskoteka bor edi, u tarafda. O'shandan bundan kelasida turibdi. Lekin bu tarafi nima edi? Ana u beach edi. Hozir bu yerda ko'rmayapti. Bundan keyin rostdan ham ana plyaj keladi. Borsangiz suvga borsangiz o'lardi. Kim o'ynagan bo'lsa. Endi bizda juda ham ko'p o'sha o'yinni o'ynagandik. Endi bu o'yinni men kutgandim. Kompyuter qachon olamiz o'sha o'yinni zaps qilib o'ynayman deb. Kompyuter xonalarga borib pul berib o'sha o'yinni o'ynardik. GTA mashina bilan yurasiz o'sha o'yin. O'sha o'yinga xos tushib qolganda ashshana bo'lyapti menda. Mana. Bu shtatda juda ham ko'p erkinlik berilgan, shuning uchun ham ko'pchilik masalan ko'chada yursangiz agar o'sha marixuananing hidi keladi, o'sha vid deyiladi bu yerda. O'shalarning hidi keladi. Salni priyatni, lekin juda ham ko'pchilik bu yerda chekar ekan mana shunaqa. I bu normal hisoblanadi. Chekish, ichish, mana shu kayf hammasi mana shu yerda. Mana Ocean Drive ko'chasi mana shu yerdan boshlanadi. Dakkanchi faqat o'sha dam oladigan joylar, otellar, restoran, klublar mana shu yerda hammasi. Hozir pandemiya sababli ichkariga o'tirishga ruxsat yo'q, shuning uchun ham yo'llarni yopib, mana bu yerda vaqtda yo'llar yurgan. Mana bu yerda vaqtda mashinalar yurgan. Voilà, bu yerda kubinslar ham juda ko'p. Vaqtida mana bu yo'llardan mashinalar yurgan. Hozir o'sha pandemiya sababli restoranlar ichiga o'tirish mumkin emas, shuning uchun hamma narsani ko'chaga chiqarib, mana bunaqa ko'chani yopib, mashina o'zi o'tmayapti mana bu yerda, mana yopilgan. Bo'lmay ketadi mana shunaqasiga. Pandemiya, lekin juda ham hali ham odamlar ko'p qaraydi. Aftankalam maza qilib yuribdi o'ynab. Kayfiyati yo'q, ammo bu yerda kayfaring. Fast Furious ham sherlarda olingan. Whole lot of belly. Hey, we're bored with this shit. You might try whole lot of belly. I'm gonna video. I'm gonna like. Hamma yaxshi nastroyda. Faqat hamma kulib o'tirish kerak, bo'ldi. Ha. 2020-yil 3-oktyabr. Yeah!
kimes değil yani. Bu yan boraydı. Bundan çıralı joylako, bundan zor joylako, bundan zor restoranlako. Lekin bu yerdagi o'sha atmosfera o'zgacha, boshqacha. Nihoyat azizlar, mana Miami'dagi sayohatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Vlog yo'q degan umiddaman. Yoqqan bo'lsangiz, like bosishni, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozishni unutmanglar. Keyingi vloglarda ko'rishguncha. Xayr.